farzandlar ota onaning nasl nasabi va fuqarolik holatidan qat'iy nazar qonun oldida tengdirlar bolaning huquqlari erkinliklari va qonuniy manfaatlarini ta'minlash hamda himoya qilish ularning ijtimoiy aqliy va ma'naviy jihatdan to'laqonli rivojlanishi va eng yaxshi shart sharoitlar yaratish davlatning majburiyatidir onalik otalik va bolalik davlat tomonidan muhofaza qilinadi davlat va jamiyat bolalarda hamda yoshlarda milliy va umuminsoniy qadriyatlarga sodiqliligi mamlakatda hamda xalqning boy madaniy merosidan faxrlanishni vatanparvarlik va vatanga bo'lgan mehr muhabbat tuyg'ularini shakllantirish to'g'risida g'amxo'rlik qiladi o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasining yetmish sakkizinchi moddasi